که شوی بولم لبای آنه ماشین همزم کیب قالد سین اونو ایچی دیگه نسرلدن آلاب کشلاغینگی جوند سواب بولد رحمت خواجه که کیه بولم السلام علیکم اقصاقال و علیکم السلام چاچم یفسلم یخشی یفسلم کیه السلام علیکم ها تورو هایده شوند ها برکتا یرور یرور یور بولد بولد بولم السلام علیکم السلام یخشی میسن بولم رحمت ها تنین سواب بسن Kanı, çürüyle bu nasıllar. Kabul edecek. Ha yaşayalar. Kim onu ruhat bulan takat ileri mahalle. Kabul edecek. Bereket olsun. Allah dergahı da kabul etsin. Allah'a kibar. Selamun aleyküm. Oy, sekin sekin. Bo'ladi. Ha, yashaylar. Bo'ldimi? Ha, oxirgisi qoldi. Ey, assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Xudo yaxshimisiz? Yaxshimisiz, tuzumisiz? Ey, bolalar. Mana bilan tushirib olaring tezroq. Alijon, qarash boringlar. Qulosa karrommi deyman-da, bitta de eshitmaydimi? Yaxshimisiz? Ha, endi bu saxovatga hissamizni qo'shamiz degandek-da, bolalar. Chiroyli qilinglar. Yo'q, grijam bor. Og'ir ko'tarish mumkin emas. Bo'lmasa hammasini o'zim chiqib tashirdim. Uf, issuda qiynalmayapsizmi? Rahmat. Chiroyli. Bir serfi qilaylik, xalq ko'rsin, to'g'rimi? Qarang, yaxshi ekanmi? Lubitinskiy. Atak bo'ladi. Assalomu alaykum xo'jayin. Albatta, aytganingizdek hammasini bajardim. 10 qop guruch, 10 qop un, mana yog'lar. Bilasizmi, ozgina pul ortib qolganda o'zim yonimdan qo'shib bolalarga dechizga sotdim. Va bolalar xursand bo'lsin dedim-da. Xo'jayin, men sizni hech qachon uyaltirib qo'ymayman, bilasiz-ku. Albatta. Ko'nglingiz to'q bo'lsin. Biron xizmat bo'lsa telefon qilavering xo'jayin. Xo'p bo'ladi. Xo'p. Iya. Какие люди? Сколько лет, сколько зим, Лайлахан. Rus tilidan zo'rg'a uch olardingiz. Ancha o'rganibsiz, a? Ishlaqali. Rahmat. Endi bilasizmi? Bu hammasi praktika. Praktika qildim. Sizga o'xshab biron-biron gapiraydizim-da. Ha. Nima qo'yibsiz bizni mahallada? Uçarlar saxovat peshaligini PR qilay degandim. PR. Ey, operator baqki. Boshladik. Assalomu alaykum azizlar. Erta tongdan mahalla guzarida sizlar bilan ko'rishib turganimdan juda ham xursandman. Bu betakror go'zal sportmenka Laylaxonning ko'rsatuvlari. Bilasizlarmi, Laylaxonni dadalari rahbarlik qilayotgan studiyadan bu ko'rsatuv chiqadi. Menga qarang, men sizni reklamangizga muhtoj emasman, tushundingizmi? Ha, yo'q. Rustam aka, keyin yozamiz. Nodir, hammasini tushirib olishdimi? Ha. Bo'pti, xo'jayinga salom ayting. Bo'pti. Ey, men qaralar.
Bu nima qilganing? Uzr aka. Ko'rmasan uchun mana. Uzr dedim-ku. Ne oyontingda o'rlash yuribsan? Ko'zing bormi qayoqqa qarayapsan? Xo'p. Ko'rmay qolmanda uzr. Yo'qsan. Mana ham qolib ketmasin. Alo. Labbay xo'jayin. Ha, hammasini tushirib olishdi. Xotir olmang. Sizga katta rahmat aytishdi. Duo qilishdi. Xo'p. Xo'p bo'ladi. Mana. Rahmat. Xo'p. Bu yigit kim? Bu shahzodaning ishqi qurbaqaga tushsa, Malika xonimizning ishqi mardikorga tushibdi-da, ha? Men uni tanimayman. A, yo'g'i. Lekin ba'z birovlarga o'xshab, qizlarga shilqimlik qilmas ekan. Xayr. Zo'ru. Keling aka, qaysi tomonga borasiz? Ya, Buxoroga. Buxoroga? Sizga boraman. Katta qo'rg'on bormi? Buxoroga ham ketaveramiz aka. Hozir yana bitta odam olaylik, kim ketamiz aka? Xavotir olmang, ko'zingizni qo'ying. Samarqand, Samarqand, Samarqandgami? Qaqqa uka, qaqqa. To'xta. O'zimizning odami. Ey, assalomu alaykum. Yaxshimisan? Ey, ya. Qalaysan? Ay, yana bir yaxshilik qilay debsan-da. Qana. Ketdik. Ey, ajoyib. Qishloqdagilar rosa xursand bo'ladigan bo'ldi. Hamma yaxshi yuribdimi? Ha, rahmat. Xolidaya seni nuqul duo qilgani qilgan. Xolidayamni juda sog'indim-da. Qo'lim ishdan bo'shasin. Rahmat. Ishlab yuribman. Sen xavotir olma. Qishloqdagilarga hammasini yetkazaman. Mayli, o'rtoq, men ketib sog' bo'l. Ko'rishamiz. Xo'p, yaxshi etvor. Bo'pti. Qarshiga bitta odam. Laylo, sendan bir narsa so'rasam maylimi? Ha, so'rang. Boyagi kursdoshingni nega jirgib tashlading? Kim edi u? Yo, birinchi muhabbatimni kuylaganlardanmi? Yo'g'e. Muhabbat nimaligini bilarmidi bu bola? Boshda juda samimiy ko'ringandi. Yaxshi o'qirdi. Aloqachi bola edi. Hamma qizlar unga hurmat bilan muomala qilardik. Keyin gap chiqdi. Meni yaxshi ko'rarmish. Lekin o'zimga yurak yutib bir og'iz aytgan emas. Bir kuni bitta o'rtog'i o'zi kimni yaxshi ko'rasan? Ayt deb so'rasa, bilasanmi? Menga uni otasi deb dadamni maqtay boshlaganini eshitib, jinni bo'lib qolay dedim. Unga dadamni mansabi amali kerak bo'lgan. Amal paras bo'lay ekanda. Ha, bunaqalar tushida ham kresloni ko'radi. Qani ilohimiy,
Şu yasalarını kıyan tedbirkorlarına Allah hayır bereke ata kısın. İlahim Allah hemimizi birinçilerden kısın. Allah Allah. Hani terkat ileri yiğitler. Gelin kala. Rahmet olam. Sağ olun. Rahmet. Aman olayım. Bereke tatlıyım. Adam sizge. Bereke tatlıyım. Miriam bereke tatlıyım. Sadrahan, Hatice kalanı çakır var iler, hop mu? Bana bugün biz yine bir mahalledeki sahavatlı işinin güvahı bol yapmasın. Bular ne olayım? Assalamu alaikum. Aleyküm assalam. Yaşşı, rahmet. Narsalanı pullayıp yürüp sallama. Çünmadım. Ne beni çünmüysen? Ağzın yakarıp yapırı. Sen onu ağırlaşma, hop mu? Kamerini uçurup duruyorsam hake. Orta alıçınan. Bula meşeyi sonra acıratılırken Narsalan hammasını bozuk yapıp çıkıp pullayı oturttu. Haberiz bu mu? Ağzın yakarıp yapır. Sen tuhmat kıl yapsan bollarga. Otu. Mimaşı Narsalan bozuk yapıp çıkıp pullayı oturtken de uz kozum bulan kurdum. Bulanın hammasını televizör yapıp çıkıp şarmanda kılış geri. Bolam. Gümanı imandan ayırdım. Eğer mani halaldan topulgen bosa halal ketedi. Suunu pulu suge, sütü pulu sütge deyişken maşayıklar. Balki sizden bula bilen tiliz bittedir, hayodan bulamız. Ey! Akçe bakanı bırar çetil memleketten tekir manıgı su kuyu ev oturgendir siz. Ey! Oqsoqol, o'z rahmat bo'lam, taning sog' bo'lsin. Rahmat. Xayr oqatining. Biroq xizmat bo'lsa edi. Odam emas ekansiz, tushundingmi? Do'qqiman, seni ham qamat o'raman, tushundingmi? Bo'ldi-ya. Mayli, xayr. Yaxshi yetib oling. Xo'p. Rahmat. Bu nima Salijon? Boshqalarga o'rnak bo'ladigan oilaning farzandi. Kechirasiz. Ana bolaga nima bo'ldi? Qamaldi. Nima bo'lardi? Peredacha tashisizmi endi siz? Ha, siz. Laylo xon, jurnalist. Televiziyadan. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Men mana shu voqeani guvohiman. Men sizni taniyman Laylaxon. Ha. Qani yuring. Hammasi joydan. Arslonov. Chiqing bo'shsiz. Boşsiz, çıkın çıkın. Laylo? Nima? O'sha kursdoshingni kirdikorlarni yashirincha suratga olgandim. Shuni ko'rsatib qilib bir sharmanda qilmaymizmi? Kerak yo'q. Ko'rsatib qilishga arzimaydi u. Zakaz somsa. Bittasi Uchquduqqa ketar ekan, boshqasi Buxoroga. Ikkalasini ham bitta mashinaga o'tkazib, olib ketardi. Qiynalmadingizmi yo'lda? Radarlar ko'p. Haqiqatan ham radar ko'p. Lekin shu bahona uchar shopirlar mashinasini shoshmay haydaydigan bo'lib qoldi. Kechirasiz aka. Yaxshimisiz? Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. 185 Cobalt egasi kerak edi. 185. Qurban samolyot mu? Shunaqa bo'lsa kerak. Ha, ketgan u ertaga keladi. Nima xizmat bor? Mana mashina tayyor. Olib borib qo'yaman. Yo'q, xizmat yo'q. Shu telefon raqamini bersangiz yaxshi bo'lar. Telefon, telefon. Bor? Bering shuni. 748 98 90. Ha. 98 90. O'shandan topasiz. Agar pochta bo'lsa ham o'zim olib beraman. Xo'p, rahmat katta. Xo'p, sog' bo'ling. Xo'p, mayli. Endi Navoiy cho'llariga qarab ketaman, xudo xohlasa. Ha, yaxshi. Ya aka, qayerga ketasiz? 4 ta. Buxorogami? Bo'ldi, o'zim olib ketaman aka. Qani, yuring. Kerak emas burchiga. Alo. Assalomu alaykum. Oke, qurbonsiz bo'lasizmi? Ha, men. Ergash degan yigit taniysizmi? Ergashimi? Ha, taniyman. Tinchlikmi? Kecha Ehson kelgan narsalarni sizga pulladimi yoki sherikchilikda ishlaysizlarmi? Aka. O'tgan hafta qishlog'imizga sel kelgan. Xabaringiz bormi yo'q bilmadim. Lekin qishlog'imiz yarimni yuvib ketdi. Shuning uchun o'sha siz aytayotgan yigit darsdan keyin og'aynlari bilan pul topib, topgan puliga mayda juda qilib qishloqqa jo'natadi. Xullas, tushunmadim. Nima? Tushunmadim deysizmi? O'zi siz kimsiz? Nima maqsadda so'rayapsiz? Savobingiz so'rab qilinmaydi. Ey, shoshayapman, odamlarim kutib qoldi. Sog' bo'ling. Xo'p. Thank you.
Aka, tumorlardan oling, yomon ko'zni asraydi. Ola qoling, yo'q demak. O'zingizga ham, moshinangizga ham ko'z tegmaydi. Oling, yo'q demak, aka. Ol. Oldim. Chin ko'ngildan olur. Olmayman bu pulni. Oldim. Buning boshingdan qolsin. Baraka halollikda. Baraka halollikda. Bu to'ppa to'g'ri gap. Halolliksiz baraka yo'q. To'g'ri. Gumon iymondan ayiradi, bolam. Moling haloldan topilgan bo'lsa halolga ketadi. Suvni puli suvga, suti puli sutga deyishgan.